O'zbekiston Respublikasi maqsadli kitob jamg'armasidan olingan ma'lumotga ko'ra, 2013-2014 o'quv yilida mamlakatdagi barcha umumiy o'rta ta'lim va o'rta maxsus kasb-hunar ta'lim muassasalarida chet tili o'quv darsliklari bepul berila boshlaydi. 1877 qaror bor, chet tili darsliklari to'g'risida shunga o'zgartishlar kiritildi. Chet tili darsliklari endi bepul beriladi, dedi qisqagina qilib jamg'arma xodimi Ozodlik muxbiri bilan mikrofonsiz suhbatda. Hozir umumiy o'rta ta'lim maktablarida chet tili darsliklari 1-sinfdan 5-sinfga qadar bepul berilmoqda. O'zbekiston prezidenti 17 mayda imzolagan qarorga binoan shu vaqtgacha bu darslikni ijaraga olayotgan 5-9 sinf o'quvchilari ham endi chet tili kitoblarini bepul o'qishi mumkin. Toshkent shahridagi umumiy o'rta ta'lim maktablaridan birining kutubxonachisiga ko'ra, yangi qaror bois o'quvchilar yilga 700 so'mdan 1000 so'mga qadar mablag'ni tejash imkoniga ega bo'ladi. 700 so'm yoki 800 so'm. Uzoq deganda mumkin bo'lishi mumkin. Umumiy o'rta ta'lim maktablaridan biridagi kutubxonachining so'zlari edi. Maktab xodimlaridan olingan ma'lumotlarga ko'ra, hozir umumiy o'rta ta'lim maktablarining 1 sinf o'quvchilariga hamma darsliklar bepul berilmoqda. 2, 4 sinf o'quvchilari esa chet tili kitoblaridan boshqa hamma kitoblarni 1 yilga ijaraga oladi. 5, 9 sinf o'quvchilari esa hamma darsliklarni ijaraga oladi. Ijara haqqi esa bir qator mezonlar asosida belgilanmoqda. Kitob yangimi, eskimi shularga qaraydi baribir. 5 sinfga 10 kitob bo'ladigan bo'lsa, 10tasini masalan 5000gami, 6000mi olmasiz. Men 9 sinflarga 13000, 12000, 10000 shunaqa. Umumiy o'rta ta'lim maktablaridan biridagi kutubxonachi edi. Rasmiy ma'lumotlarda maktablardagi darsliklar yildan yilga bosqichma-bosqich yangilanayotgani aytiladi. Jumladan 2013-2014 o'quv yillarida umumiy o'rta ta'lim maktablarining 6-7 sinflar uchun mo'ljallangan darsliklar to'plami to'lig'icha yangilangani xabar qilingan. Ozodlik bilan suhbatlashgan kutubxonachi bu rasmiy xabarni tasdiqlar ekan, hozir aynan chet tili darsliklarida biroz yetishmovchilik borligini aytib o'tdi. Darsliklar yetishmagan holda o'quvchilarga kitobni bir-biri bilan almashib o'qish tavsiya qilinmoqda. Ijara haqqini esa ba'zan ikki o'quvchi o'zaro kelishib, birgalikda to'laydilar. Boshqa darsliklarning esa yetarli ekani aytildi. Tilga olingan holat Toshkent shahriga oiddir. Respublikaning turli viloyatlari va ayniqsa qishloq hududlaridagi maktablarda esa darsliklar ta'minotida jiddiy muammolar borligi aytib kelinadi. Ozodlikka bog'langan qishloq o'qituvchilari darsliklarning mazmunan ham eskirgandan norozi bo'lganlar. Hozir O'zbekistonda mavjud jami 9800 maktabning 7000ga yaqini qishloq hududlarda joylashgani inobatga olinsa, darslik masalasi jiddiy muammoga aylanadi. O'zbekiston Xalq ta'limi vazirligi rasmiy saytida berilgan ma'lumotlarga ko'ra, mamlakatda jami o'quvchilar soni 4,5 milliondan ortiqroqdir. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, maktab o'quvchilarining 96% darsliklar bilan to'liq ta'minlangan.